O'rtoq, maslahating kerak. Qanaqa maslahat? Tinchlikmi? Faqat qo'yningga olmagin, sen eng yaqin o'rtog'imsan-u. Etur, o'rtoq, bemalol. Erimni kimdir bilan yuradi deb o'ylayman. Xafa bo'lmagin, nimagadir faqat sen bilan yuradi deb o'ylayman. Yaqinda ajrashding-u. Voy, hazillashyapsanmi? Sani to'nka eringni boshimga uramanmi? Yo'q, xafa bo'lma, sendan shubhalanmayman. E, to'xta, mandachi zo'r ideya bor. Man bitta folbinni bilaman. Aynan qo'rqinchli joylar bo'ldilar. Assalomu alaykum. Qo'rqityapsiz odam. Gapirmaysanmi endi? Anaqa. Stop! O'zim bilaman. Ichi ketyapti. Nima? Eh. Bloger bo'lmoqchi. Yo'q, qanaqa bloger? Yo'q. Hozir. Mani erim. Stop! Endi bildim men. Sani ering bola bilan yurib ketgan. Jinnimisiz? Nima deyapsiz? Ay, oti nima edi o'zi? Obidjon. Rasm bormi? Ha, bor. Bitta ko'raylik. Rosa shubhalanyapman deb tushlarimga ham kirib chiqadi kimdirlar bilan yurganlari. Bu bolami? Bu bola zo'r bola. Uyim joyim deydigan bola. Uchta joyda ishlar ekan. Uyim, oilam, bolam chaqam deb yuribdi. Komandirovka ham chiqib turadimi? Ha. Shunaqa payt yo'q demang. Duosini olib chiqarib yuboring. Voy, rostdan bekor shubhalanibman a. Ey, shunda asal boladan ham shubhalanadimi? Ey, gapirmang, jinni bo'lganman. Давай, ko'tariling, bo'ldi. Ha, uzr. A. Ay. Mana. Narsalarimni yig'ishtir, komandirovkaga ketishim kerak. Adasi, sizga bitta gapim bor edi. Nima gap, tinchlikmi? Sizga aytmasdan folbinga boruvdim. Qanaqa folbin? Kop-katta deb esing joyidan nima bor folbinda? Men sizni qizlar bilan yurasiz deb o'yladim, lekin uchtasi menda ishlashingizni bilmagandim adasi, biza uchun. Mana shunaqasan, kechasi ishlaman desam, qanaqa ish deysan? Qizlar bormi deysan? Men ishlayman, salla uchun. Uyim yaxshi bo'lsin, joyim yaxshi bo'lsin, yaxshi narsa yelaring deyman. Boshqa shubha qilmaymasdan adasi, sizga ishonaman. Qoch narsalarimni olib, Qo'ying adasi, o'zim yig'ishtirib beraman hammasini. choy ichib turaman, tezlashtir. Xo'p. Keldingizmi, bo'g'irsog'im? Keldim. Ideyani yorib olibsan lekin, folbin kim edi? E, ular tog'am sal tomib ketganroq. Iltimos qiluvdim, yo'q demadilar. Zo'r bo'ldi boru. Komandirovkaga ketaman, polni kiyib yuraman. Bir hafta bizani hech kim bezovta qilmaydi. Ketdik, yur. Mambo, mambo italiano, hey, hey mambo.